Chiqmayapti. Va hammaga salom, do'stlar. Bu men Dekplanovik va men bilan bugun Artefakt do'stlar. Xo'sh, bugun biz Men aytay shuni. hamma Короче, zombilarga qarshi chiqamiz. Mana zombilar bizni kalla чё-то. Shuni nima ayt? U bu zombi, bu zombilar ko'p karlayapti. Ha, bularga dars ko'rsatib qo'yamiz, ha? To'xta, do'stlar. Obunachilar bizga qarab turibdi. Ha, to'ppa to'g'ri. Давай. Malika, qaranglar, qancha Yo'q, zombilar. yo'q, Ey, nima menga qarab o'tiribsan, ey? Kim urdi? Sen urdingmi? Mana senga. Ketdik jangga, do'stim. Salomlashmaymiz. Bir, ikki, Uch. uch. Landi landi o'yin boshlandi. Do'stlar, короче, mana u mana nima senga? Vatonana. O qaqqasana, ha, eqqamiding? Mana. Voy do'stlar, bular men hali endi burilgan vaqtim Do'stlar, salom alaykum. Ma кирка bilan. Do'stlar, xo'sh, bizlarda shunday ish bo'lib yotibdi. Yordamlashazanmi? Gapni dorimni ichib olay. Ana ketdi. Mana urdingmisan? Qochib turdi ana uni ana bir. Bobo, bobo shakar bo'lib ketdi. Nima Mana bo'lyapti? ishlar. Shu, buni bobo shakar. Artefaktni o'yin qilyapsanlarmi? Ketdik, запасный qurolimiz qilamiz. Men ular bilan qo'shiq o'ynab o'tiribman. Ke, запас qurol. Ishda. U запас qurollarimiz. Ha, baxtga do'stlar. Yotir, запас kiyib olaman. Bizga oson emas, shunchalik oson deb Do'stlar, bular rahm kel. Endi ularlar qanchalik kalpan bo'lsam. A qurolni ovullamay, kel. Ey do'stlar, Mana. nega karillayapsizlar? Art, o'zim yoqyapman. Ey, yaxshi, yaxshi. Ma. Ha, o'ldingmi? Yo'qqa кирка bilan boshingga. Dorini ichaman deyman yana nobul. Mana orqasida uraman. Hozir. Ey, bular menga karillayapti-da, чё-то. Nechasizlar yana urasizlar, yana karli. Nimaga karlaysan sanlar? Do'stlar, bu yoqqa bizda shunchalik oson emas. Sen tepayamsan, to'ta. Hammasini menga yopadilar. Men urishni istamayman. Xo'sh, man mana buni olaman hamda buni. Ana endi biz yutuqsizmiz, do'stlar. Bu yoqqa kelinglar. Mana kalpani bosamiz. To'ta qurol nima qilmadim-ku? Yo'q, xo'sh. Uyimizga mehmonlar chaqirib qo'yibsan-ku, Nubi. A, yaxshi-da. Zerikib ketdim sen qanday urushayotganingni ko'rib. Uf, kalla qani ular? Maylar. Do'stlar. Uyimizga Biz mehmonlar ham haydab tayyorlanib olamiz. Artefakt, sen ko'rdingmi ular ham keyin o'yandi. Lekin ular bizga teng kela olmaydi. Hali pastinchalik nima bu kiyinishga? O, mazza bo'ldi. Kiyim oldim. Yurdi. Qani zombi? Vaqt tez o'tdi-da, do'stlar. Shunday ishlarda. Qanaqa ishlar yo'q bo'lgandan keyin aytasan bu ishni. Bo'lmayapti. Juda mazza yema. Xo'sh, endi oddiygina kiyimga kiyinib olamiz. Nima Kiyim yechin, kiyimingni yech. Xo'sh, endi albatta bunday qilib olamiz. Do'stlar, короче, ha, Xo'sh. o'z nihoyasi qaniydi? O'z nihoyasiga yetdi. Va albatta sizlarga yoqqan bo'lsa, kanalimizga like qo'yinglar va obuna, подписка ni obuna, ye, aytib qo'ymaysanmi? Ye, obuna dedim. Obuna qani? Va hammaga xayr.